Xo'sh, aka buni skidkalari, xo'sh, kredit, hamma narsasi bor-a? Kredit, naqd, pul ko'chirish, hammasi bor. Keyin dastavkasi, xo'sh, Buxoro viloyati bo'yicha bepul. Akada bitta ish qilaylik. Xo'p. Shu mana bu narsalarim uchun Navoiy bilan Qashqadaryoga dastavkam bepul qilaylik. Nima dedingiz? Bo'ladi. Davay. Ana qo'l tashadilar aziz obunachilar mana. Akamiz qo'l tashadilar. Qashqadaryo bilan Navoiy viloyatiga dastavkasi bepul. 13 million so'm. G'ildiraklari ham agat olishga ham so'l juya ichida ham to'g'ri kelib qoladi. To'g'ri keltirsa ham bo'ladi. Qisqarib to'ray kengayib shunaqa qilsa ham. Demoqchi edim, Makajixorni ham aka pachatkasi bilan so'l. Albatta, pachatkasi bilan tashlasa ham yarma qilib chiqaradi. Pachatkasi bilan qo'shma qilib, bemalol, bemalol. O'sha g'ozapayani aka bu yondan yuvarsak, maydalab biladimi? Bemalol poyalarni ham tashlab, o'sha maydalatsa ham bo'ladi shu bilan. Shu hamma ish qiladi bu. Hamma ish qiladi, ha? Jirobni, misol jirobni poyasi bu qattiq, uni ham maydalash kerak. Xo'sh, makajixorni don uchun saqlangani qalin bo'ladi poyasi. Shuni ham maydalasa bo'ladi, ha? Lib bo'yini. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bek Buxoro kanaliga obunachilari, sizlar bilan Bek Buxoro kanali admini men O'tkir Bek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz ko'pchilik obunachilarimizni talab va istaklariga binoan qishloq xo'jaligi texnikalaridan chiqaring O'tkir Bek deganlar uchun mana akamizni, Abdusalom akamizni oldiga keldik. Mana shu yerdan hozir bu texnikalarni sizlarga bir ramzon qilib ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ingiz yaxshimi? Ishlaringiz yaxshimi? Mana shu kishimiz ana kim agar shu bizani videomizdan ko'rib Bek Buxoro kanalidan deb kelsangizlar, akamiz yo'lga qilib chiroyli qilib arzonroq qilib beradilar. Xo'sh, mana shu kishi bilan uchrashasizlar magazinda, misol prodavets sotuvchi shu kishi. Mana shu akamizni telefon nomerlari ekranda bo'ladi, hammasi konkretni bo'ladi. Musofir yurtlardan yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlariz omon bo'lsin, ota ona oila bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib bir o'z aylasin deb adresni tushuntirib o'taman. Adres Galausiya shahri, mana bu Buyuk Ipak yo'li, Rometan Poworod. Biz videorolikni boshladik. Bo'ldi, tushunarli aka. Kechki soat 7:00 akasingiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sog' savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza gener kashlarimiz, protein, aminokislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampunlarimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqili ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham ulug'lik jihatdan aka shamollash bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lolmayotgan akalarimizga ham tribulslarimiz bor aka, hamda erkak va ayol mazza qilib dam olish imkoniyatimiz bor. Mana bunda soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin bo'ladi. Mana aziz obunachilar, Umid akamiz bilan keldik syomkaga. Umid aka, agar yuragingizda gaplar bo'lsa, Bek Buxoro kanali obunachilariga bir salomlaringizni yo'llang. Assalomu alaykum, Bek Buxoro kanali obunachilari. Qanaysizlar, ko'rinsizlar. Qarasiz, ko'pchilik so'ragan ekan, Galasiya kelinglar, shu texnikalardan ko'rsang degan ekanlar, mana Bek Buxoro kanaliga ham chiqadi. Agar mani kanalimga kirsangiz, mani kanalimga ham, agar Bek Buxoro kanali chala balalari bo'lsa, o'tib ko'rsangiz. To'liq varianti Umid akam kanallari chiqadi. Like bosib, kommentariy yozib qo'llab-quvvatlab turinglar. Bundan keyin yana videolarni chiqarib borishga sizlar uchun harakat qilamiz. Xo'sh, Umid akamizning kanallari YouTube'ga Umid Naimov deb yozsangizlar chiqadi. Umid akamizga ham omad tilagan holda. Xo'sh, biz videorolikni boshladik. Mana xo'sh, mana bu kasilkamizdan ko'rsatishga boshladik. Uje hozirgi sezonda, hozir shuni sezoni ayni paytda o't o'rish, xo'sh, Makajixor o'rish, yan tog'larni o'rish sezoni hozir. Shuning uchun sizlarga shuni ko'rsatib o'taman. Xo'sh, aka bu yana 1.20 xo'sh, yoqilg'isi salarkami yo benzinmi? Benzinligi ham bo'lsa, salarkaligi ham bo'lsa. Istalgandan top berib bilamiz, ha aka? Albatta. İstalgan turdakistan top berib bilamiz. Benzinligi 15 otkichligi bo'ladi, salarkasi 13 otkichligi bo'ladi. Ha. Hozir bu benzinligi, buni salarkaligi ham turibdi. Aha, qaysi yaxshi deysiz sizningcha? Ikkalasi ham yaxshi. Ikkalasi ham yaxshi. Salarkaligi, kimga qana, vigidni. Kimga agar benzin zapravka bo'lsa, benzin qulay. Salarka zapravka bo'lsa, salarka qulay. Xo'sh, puli nech pul aka buni? Buni puli 17.5. Buni narxi 17.5. Aka, biz hozir buni rolni buni qaytarib turib mata bularga ham qilib bilamiz buni? Buna rolini qaytarib, mana. Mana. Hozir ana qaytarilgan varianti bo'ladi, mana bunday qilasizlar, shatkani ochib qo'yib turib, xo'sh, mata blok bo'ladi, qoladi. Mana. Tap tayyor mata blok. Narxi 17 million, komplektdan o'z shu aka. Komplekt. Yo, nima ham frezer ham qo'shib berasizmi? Frezer. Komplektga frezer ham kiradi deb aytdi akamiz. Xo'sh, narxi 17 million. Otkichi nechta hozir kecha kunimizga shuni? 15 otkichi. 15 otkichi.
Aga bu texnikadan nech pul beribdi bular aka? Oldingi safar obzorni qilgan edik, bundan oldingi traktorchani. Xo'sh. Bu yaqinga keltirilgan-a bu? Bu narxi 36 million. Narxi ko'tarilmabdi, oldingi safar ham 36 million edi. Narxi ko'tarilmabdi. Bu ham xuddi o'sha avvalgi nimami? Avvalgilar qanday bo'lsa, bu ham xuddi o'sha holatda, masalan, freza-yu, pluk, xo'sh, yana oldiniga ham qo'shimcha kasilka qo'shsa bo'ladi. Ha, u kasilkasi lekin addin sotiladi. Freza, pluk bunga qo'shib beriladi. Ot kuchi nechta buni? Ot kuchi 24 ot kuchi. Xo'sh, ot kuchi 24. Ot kuchimi? 24. 24 ot kuchi. Xo'sh, aka buni skidkalari, xo'sh, kredit, hamma narsasi bor, ha? Kredit, naqd, pul ko'chirish, hammasi bor. Keyin dastavkasi, xo'sh, Buxoro viloyati bo'yicha. Akada bitta ish qilaylik. Xo'p. Shu mana obunachilarim uchun Navoiy, bular Qashqadaryoga dastavkani bepul qilaylik. Nima dedingiz? Bo'ladi. Davay. Ana qo'l tashadilar aziz obunachilar mana. Akamiz qo'l tashadilar. Qashqadaryo bilan Navoiy viloyatiga dastavkasi bepul. Eminda mana shu texnikani misol shu yerdan istalgan turdagi kamiga motoblok bo'lish kerak. Kamidaman. Ha, kamiga motoblok bo'lish kerak. Xo'sh, dastavkasi bor mana. Xo'sh, buni narxi nech pul aka? Narxi 36 million so'm, komplektiga frezasi, plugi bor. Xo'sh, yana qo'shimcha agar biz oldiga kasilka to'qmoqchi bo'lsak, joyi ham bor aka. Joyi ham bor ana, ramasi bor. Shunga o'rnatsa bo'ladi. Kasilka o'rnatsa bo'ladi. Shikif orqali remont yuboriladi. Narxi 36 million so'm. Xo'sh, Navoiy va Qashqadaryo viloyatlariga dastavkasini mana bepul qildik. Buxoro viloyati bo'yicha endi so'ramasangizlar ham bo'ladi. Buxoro viloyati bo'yicha misol aka 3 millionlik texnika bo'lsa ham, zapchas bo'lsa ham yetkazib berib bilamiz, ha? Albatta, 100%. Buxoro viloyati bo'yicha. Xo'sh, ana bu texnikani gapiring aka buni. Mana bu texnikamiz. Xo'sh, Kentavr deydi. Kentavr. Qo'shma korxona deydi. Aha. Salgina balandroq gapirasiz aka, beri o'zi yo'lku. Salarcha motor, 15 ot kuchli. Muzikasi pas qiling. 15 ot kuchli. Balonlari ham kattaroq. Moshinaroq. Xo'p, buni nimalari ana, statori bor, akkumulyatori bor. Yana bu yakka torimiz deydi. Yakka torimiz. Zubur motoblokka o'xshagan, o'zi qaytadan. Ha, bo'ldi. Qorokasi yakka torimizlik. Bo'ldi. Yangilik qilganimiz hozircha shu. Aha. Bir oy ichida. Ha. Yangilik mana hozir yana amalga oshirdik-ku misol dastavkani. Bu ham yangilik aka. Bu kama nimamiz? Motoblogimiz. Bu motoblog aka kama. Bu kama motoblog. Mana aziz obunachilar mana sizlardan bir iltimos qilaman. Narsa olishga adashmanglar. Aha. Avvalom bu har kim o'zida har xil gap yuribdi misol yurgandir balkim. Bu kamani originali bu. Buni yana qaytib aytaman. Kamani originali bu. Nimagaki mana bu ramalarga farq qiladi. Diskalar qalin bo'ladi. Mana boltlari ko'proq bo'ladi. Xo'p, mana korobkada ham kamali yozilgan. Original narsa bu. Ha, bo'rtib chiqqan ekan, ha, aka mana. Bo'rtib yoziladi. Bo'rtib yozilgan ekan kamali. Har bir zapchaslariga farq qiladi. Akkumulyatorlari katta bo'ladi. Akkumulyatori katta, yana ana beriga ham mana kama deb bo'rtib yozilgan ekan. Hozir buni ko'rib turaman. Keyin mana bu narsani yana bir aytmoqchiman. Ana shtrix kodlari bor. Ana shu shtrix kodi dalji o'sha ramasiga ham xuddi shu shtrix kod pastiga yozilgan ana. Ramasini ham ko'rib turibsiz. Shtrix kod urilgan. Buni ramasini o'zi qattiq narsa bu. Endi materiali shtrasiskida. Hatto ke shu turbalargacha qalin narsa. Ha. Buni nimasi mahsulot boshqa narsa. Aha, ot kuchi buni. Buni ot kuchi 10 ot kuchi 186. 10 ot kuchi 10 ot kuchi 186, ha? 186. Ha. Xo'sh, bunga motoblokka freza nima to'qamiz? Buni kompleyga yana aytmoqchi edim, buni kompleyga, faqat shuni kompleyga. Juya tortadigani bor, ana yer ag'daradigani bu, bu o'sha yer ag'daradiganigacha qalin va pechatli bo'ladi. Farq qiladi bari. Hammasi bayvoyda, xullas kalom. Aka, buni narxi nech pul? Buni narxi 11 million so'm. 11 million beramiz.
Narxi 1 million so'm. Ana beraman, mana shkif chiqib o'tgan ekan aka, mana bu shkif. Qishloq xo'jalik nimasi? Bomchasi. Shunga kasilka o'rnatsa ham bo'ladi. Ha, kasilka o'rnatsa ham bo'ladi. O'rnatsa ham bo'ladi. Xo'sh. Buni o'ylaymanki, sizlarga tushunarli bo'ldi. Keyingi texnikamiz bu Zubr. Hozir bu aka ana shu Zubram o'zi trendga chiqqanda aka, kerak bo'lmasangiz Zubr, Zubr. Zubr, Zubr. Zubr trendga chiqqan. Tega aytmoqchi edim. Ko'pchilik keladi. Klientlarimiz keladi, yana qayta aytmoqchiman. Bu Zubrga deydi, kasilka to'xsa bo'ladimi degan savol bo'ladi. Bizaga farqi yo'q. Kasilkasi ham bor, nimasi ham yo'q. Kimdir tushunmay olishi mumkin. Biza avvalambor kasilka zotini sotsak, borib yerlariga borib, o'rib ko'rsatib, o'rgatib, keyin pulini salom olamiz joyiga. Yerlarni ichiga. Halollab olamiz. Halollab olamiz. Ushinga o'xshagan ana bu Zubr motoblokka kasilka to'xsa bo'ladi, lekin o'tirishga qiynaladi. Ha, o't kasilka to'xsa bo'ladi, lekin o'tirishga qiynaladi. O'sha uchun yoki spes kasilka olish kerak. Yoki bo'lsa mana bu universal ham o't o'radi, ham yer ag'daradi. Shu narsadan tavsiya qilardim. Mana shu texnikamiz. Mana shu texnikamiz. Nimagaki ham o't o'radi, ham yer ag'daradi. Bu keyin ana ikki parraylik deydi. İki qatorallik paragi bor oldida. Pas o'tlarni ham uradi. Xo'sh, buni narxi necha pul qay bunga qaytsak? Bunga qaytsak ana kun buni ishi asnovni, buni ishi yer ag'darishga yaxshi mo'ljallangan pul qilishga. Va bog'lar ichida pul qiladi. Xalqimizga o'sha xizmat qiladi. O'sha yer ag'daradigan frezasi bor orqa qismida. Pulini necha pul? Buni puli 13 million so'm 15 ot kuchli bu. 13 million ha? Ha, buni 12 ot kuchligi ham bor. Yanada arzonroq salni. Ha. Arzonroq chiqadi. Ha. Xo'sh, mana shu qora to'y. Bu original Zubr motoblok bu. Original Zubr ha, mana ana berlarga ham, mana karobkalarga ham bo'rtib yozilgan. Chiqqan Zubr motoblok bu. Mana original texnika. Mana bu yerga ham Zubr yozilgan. Xo'sh, narxi 13 million, ot kuchi 13 ot kuchlik ha. 15 ot kuchlik 13 million so'm. G'ildiraklari ham agat olishga misol juya ichida ham to'g'ri kelib qoladi. To'g'ri keltirsa ham bo'ladi. Qarib to'ray kengayib shunaqa qilsa ham bo'ladi. Ha. Narxi 13 million. Bu qora to'y necha pul? Endi bu qora to'y ana ko'pchilik tan olgan ekan. Chorni boomer degan nom qo'yilgan ekan. Chorni boomer. Lekin bu o'zimiz sharoitga to'g'ri kelmaydi aka bu rangi. Faqat artib yuringizdan keyin. Başka rangidan ham top kelib bo'ladimi? Yo'q, endi biz hozir hamma narsa ham texnika, hamma har xil zavod narsasi avvalambor. Endi qorani yomonlamaslik kerak. Hamma endi lubitilda endi kimgadir qora yoqadi, kimgadir ko'k yoqadi, kimgadir qizil yoqadi. Hamma turdan bor. Mana bu kapotlari ham temirlik. Excalibur deydi mana. Champion ham deb nom qo'yamanmi? Ham champion, ham Excalibur, ham Zver aka. Ha, endi bu uchtasi birda. Shuna, endi chorni bo'mir deyilmaydi, endi nomini to'g'ri aytish kerak. Hazillashadi-da. Bizaniki kim aka? Bizaki. Bular 1 million beringlar, bizga. Puli ot kuchi nechta, buni 13 tami? Buni 13 ot kuchi. Puli nechi pul? Assalomu alaykum, tog'a. Buni puli 9.5 million. Narxi 9.5 million, kam bor. Benzinlik nimalari ham bor. Yo'q, qilsa o'tsalar ekan buni. O'tsalar ekan, benzinlik ham top bo'ladi, ha? O'zimizda bor. Ha. Xo'sh. Mana bu. Bu nech pul? 3.5 million. 3.5 million. Yo'q, 3.5 million. Kabi bolam bo'ldi. O'tmaydilar-ku, to'g'ri mahsulotlar. Yo'q, bunda. Bular. Xo'sh, keyingi texnikamiz bu Kama. Xo'sh, ham Kama yozilgan, ham Zver yozilgan. Shu mashinamda qolib ketsam bo'ladi mayda. Mana bu yerga Zver yozilgan. Aka bu gibridmi bu? Nima bu aka? Gibrid emas. Yo, xachirmi aka bu? Ot bilan eshakni nimasi? Ya, endi gibrid deylar-ku. Xitoy deydi-ku, Xitoy. Aha. Xitoy gibrid. Nima qiladi-ku? Xo'sh, buni ot kuchi nechta aka? Buni ot kuchi 10 ot kuchli. 10 ot kuchi, yoqilg'isi nima? 13 taligi ham bor buni. Aha, yoqilg'isi. Salarka. Yoqilg'isalarka. Buni xohlasalar benzin motorligi ham bor. Ha. Buni benzinligi ham bor. Aha. Pulichi. Puli.
Bunu pulu aka hozir 10 million so'm narxi. Narxi 10 million ha? Agar 13 o'tkishli bo'lsa 300 dollar qimmat bo'ladi. 300 ming so'm farq qiladi. O'tkichiga 300 dollar qimmat bo'ladi, ha? 300 ming so'm farq qiladi. Aha. Ha, 300 ming so'm farq qiladi. Xo'sh, yoqilg'isalar aka? Yoqilg'isalar aka. Aha, benzinlikdan top bo'ladi. Benzinligi ham bor o'zimizga 15 o'tkishgacha. Bu aerobusmi? Aerobus firmasi. Keyingi texnikamiz bu aerobus texnika Germaniya qo'shma korxona. Shunday. Xo'sh, yoqilg'i olib nima qilib ishlatib yuribdi? Yoqilg'isi. Yoqilg'isi salar ekan. Buni ham benzin motorligi bor. Aha. Bu salar ekanligi bor. Ha. O'tkichi, 10 o'tkichi bor, 13 o'tkichi, 2 xili bor buni ham. Ha. Bomlar ham 2 xil. Bundagi ana bittasi shlitsali, bittasi bom 2 ekan. Bom 2 ta. 2 talik bom. Buni nimasi funksiyasi zo'r buni. Yaxshiligi, qulayligi zo'r deng. Troslik, skorostlari ham ana tros. Qo'shdik, ha? Xo'sh, yoqilg'isalar ekan, o'tkichi nechta? O'tkichi bu o'zi 10 o'tkichi. 10 o'tkichi ha bu. Puli nech pul? Buni puli 10.5 million. 10.5 million kami bor. Ha. Ishlatib beramiz. Buxoro bo'yicha, Qashqadaryo, Navoiy viloyatlari bo'yicha dastavkamiz bepul. Bepul agar motoblok olishsa. Xo'sh. Keyingi texnikamiz bu Judge texnika. Nima bu? Ratton xonadonga avvalon bu har bir xonadonga to'r keladi nimaiki o'sha har bir xonadonga olsa o'sha xonadon gulda yashnatadi yerini. Aha. Xonadon nima narxi ham xonadon bormi ha? Shunday. Xonadon bormi? Ha. Endi bu ham o'sha hattoki o'sha juyalarning ichigacha ishlov beradigan texnikamiz. Aka buni ayollar ham ishlatsa kerak ha buni. Jajji texnikachada bu. Ha. Baribir naqa yengilda bari. Yengil. Xo'sh, o'tkichi nechta buni aka? O'tkichi 7.5 o'tkichi. 7.5 o'tkichi. Xo'sh, narxchi? Narxiga kelsak, buni narxi 4.5 million so'm. Narxi, narxi 4.5 million so'm, ha? Narxi ham masalan farqi bor-da, aka, 10 millionlik, 12 millionliklarga qaraganda. Hozir aka, keling, ana bu suv nasosi ko'pchilik so'rayapti-da, suv nasoslardan chiqaringlar deb. Bu suv nasosimiz bor. Bu pajarni shlangimiz bu. Bu qush beriladi. Necha metr bu? 15 metr. 15 metr, ha? Mana bu o'sha ariq ichida tashlansa, filtri. Ha, ariq ichiga ana shu tushadi, ha? Mana bu zajimlari bor. Aha. Pompasini. Mana pompa mana. Necha diametri buni? Diametri 100 talik buni. Diametri 100 talik, ha? Benzin motor. Xo'p, salarkaligi ham har xil turdagida. Hozir benzin motori aka bu. Aka bu zakajdan, ariqdan, misol, hovuzdan, havuzdan ham olaveradi bu, ha, suv. Albatta. Xo'sh, olaveradi. Necha metrgacha podachi qilib beriladi? 20 metrga podachi qilib beriladimi? Ana yerga yozilgan. Aha. Ana yerga yozilgan. Hammasi yozilgan. 300 metrgacha podachi qilib beriladi. 300 metrgacha podachi qilaydi. 7 metr balandlikka tashlab beriladi. 7 metr balandlikka tashlab beriladi bemalol. 300 metr uzunlikkacha bemalol tashlab beriladi. Ha, bir 10 metr chuqurlikdan ham olib bilsa kerak. Shunday. Metr chuqur. Aka, yoqilg'isi benzin buni. Xo'sh, narxi necha pul? Buni narxi 2 million so'm. Narxi 2 million, diametri 100 talik. Diametri 100 talik. Mana kelishtirib beramiz. Aka, ikkita ro'zg'orni gullatadi shu, ha? Albatta. Ikkita qo'shni misol 50-50 tashab bir xil joylar bor, suvdan. Ha. Nimada? Suvga muhtoj yerlar bor, ha? Ariq chuqurlikka yo'q. Zakash yoniga suv ololmaydi yo'q. Yo kanal misol chuqurga bo'ladi, suv ololmaydi. Endi telefon qilsalar ham, aha, azobnachilar, agar kimda kimga kerak bo'lsa, bepul dastavka qilib beramiz. Buxoro bo'yicha, Navoiy bo'yicha, Qashqadaryo bo'yicha bemalol. Aha, bepul dastavkasi bor. Aka, buni narxi necha pul? Bu narxi 2 million. Narxi 2 million, ha? 100 talik. Aha, 100 talik 2 million so'm. Xo'sh, ana bu aerobusmi aka bu? Bu aerobus. Bu generator, ha? Generator. Bu generator, ko'keradigan endi ana bu aerobus motoblogimiz bor. Aha. Ana shuni firmasida. Aerobus motoblog bilan ikkalasi bitta firma. Bitta. O'zimiz mahsuloti. O'zbekiston mahsulotimi? O'zimizda, o'zimiz keltiramiz. Ha, ha, ha. O'zimiz keltiramiz, Xitoydan keladi bu. Ha, Xitoydan keladi. Moshni narsa, lekin ispitani. Nechiga ishlaydi aka bu? Bu 220 voltligi bor. Aha. Bu 220 voltligi. Ha. Mana bu narsa voltini. Voltini. Ha, voltini. Ana ikkita xodi bor. O'sha 220 vilka deydi. Mana bu statori ham knopkasini beradi. Ha. O'zi benzin motorlik bu. Так, buni o'zi klavatiga kelsa, kul klavati 220 volt. Ha. Chiqaradi. Buni uch fazaliklari ham bor. Yanada kattaroq o'sha klavatiklardan ham bor. Ha.
biz abzor qilishimiz uchun prosta mana chiqarib bittasini naql qo'yibman, skladimizdan chiqarib olib beraman. Aha. Avasiz. Xo'sh, mana ana bu nimangiz qancha aka, bu o'tiradigan? Trimlerimiz bor mana. Trimler. Trimler. Trimlerimiz bor. Ana ruchkalari. Aha. Qalinroq. Shu stor deydi, qalin. Aha. Storlari. Mana bu hametlari ham qalin. Buni ham agar ko'p bo'ladiganlar bo'lsa, ko'p bo'ladiganlarga ham shu arzon qilib beramiz. Arzon qilib beriladi, dastavkasi bo'lmasa. Narxi, narx sotishga bo'lsa, narxga bo'lsa arzon qilib beramiz sotishga bo'lsa. Ha, misol sotishga oladiganlar bo'lsa ham, xo'sh, optim narxda qilib berib bilasiz. Savarimiz o'zimiz olib kelamizmi? Ha. Arzonroq qilib beramiz yana. Hoz buni narxi kelsak 650 ming so'm. Narx 650 ming so'm, ha? Aka arzon bo'libdimi? Shu maqsadgasi bu. Arzon ham o'zimiz arzon sotamiz. Ha, yo'q. Men eshitdim, to'g'ri gap. 800 ming 750 mingga mana o'zimni yaqin tanishlarim olib kelgan ekanda. 600 ming dedingizmi? 650. 650 ming so'm. Xo'sh, deganlaringizdan bildigan shira ikkita nima turibdi aka, o't maydaladigan, makka don maydalaydigan. Xo'sh, shuni bir ko'rsatib o'tamiz. Ha, Umid aka, qanday bo'libdi? Zerikmayapsizmi? Hozir mana abzorni qilamiz, ketamiz aka. Buni bu nimasini gapiring aka? Aparatimiz o't maydalaydi. Aha. Mahsulotlar yarma qiladi bu. Don mahsulotlar maydalaydi, ha? Bu motorlari ham 220 volt keshlaydi, bir fazalik. Mana buchi ham xuddi shunday. Mana bu yerda masalan baronkasidan o't tashlasa, o'zi kiygizib olib, chiqarib tashlaydi, sluz qilib chiqarib tashlaydi. Ha. Ana bu yerda don mahsulotlarni tashlasa, yarma qilib chiqarib tashlaydi. Ha, bitta bunkuri don uchun, bitta bunkuri xo'shak uchun. Xo'shak uchun, o't mahsulotlari uchun. Mana bu ichidagi pichoqlari bor, ana. Bu ichidagi setkalari bor. Aha. Setkalar almashadi, ha. Setkalari, ha, setkalar. List qo'yiladi. Setkani katta kichigiga qo'yiladi. Shunday. Aka, ana hozir donni yarma qiladigani bu. Kattaroq setkalari bor, donaklarni ham yarma qilsa bo'ladi. I samoni deku holatiga keltirsa ham bo'ladi shunaqa. Aka, bu shu bir narsani so'ramoqchi edim. Makajixorni ham aka pachatkasi bilan misol. Albatta, pachatkasi bilan tashlasa ham yarma qilib chiqaradi. Yarma qilib. Pachatkasi bilan qo'shma qilib, ha? Bemalol, bemalol. Keyin aka, o'zi misol yaqinda nasib bo'lsa paxtalar terilgandan keyin, xo'sh, o'tini olinadi-ku, paxtani g'ozapoyasi. O'sha g'ozapoyani ham aka bu yondan yuvarsak, maydalab biladimi? Bemalol, poyalarni ham tashlab, shu maydalatsa ham bo'ladi shu bilan. Shu hamma ish qiladi bu. Hamma ish qiladi, ha? Jirobni, misol jirobni poyasi bu qattiq uni maydalash kerak. Xo'sh, makajixorni don uchun saqlangani qalin bo'ladi poyasi. Shuni ham maydalasa bo'ladi, ha, lib bo'yini. Lekin bu agi shu g'oza poya makajixorlar uchun eng qulay ekan, chunki o'z muloqot qimmatligi uchun. Bitta pressimiz ham hozir 40 minggacha ko'rgandir. Beda press uchun 5 ming deganda balki. Bilmadim qay narxini. Ko'n o'sha g'oza poyami bo'ladimi, jirob bo'ladimi, boshqasi bo'ladimi, maydalab chiqarib tashlaydi. Sol sho'ralar bo'ladi, tikonlar bo'ladi, yantoq, shular ham bemalol. Nishbe nishqot qilmasdan o'ynaydi. Shunday, shunday. Bunisi qanday aka? Qo'y boqishga, mol boqishga bir qulay texnikalarimiz bu. Shunday. Uy sharoitida o'tirib maydalab beraverasiz. Ha. 220 ga ishlaydi bular. Mana bu ham, mana motor ham shu 7 kilovatli bu ham, mana 220 volt bitta fazaga ishlaydi. 3 faza qilsa ham bo'ladi bularni. Qo'y mana pichoqlari orqali o't maydalab, nima qilib, mana ishlari, pichoqlari, mana bu setka qo'ysa bo'ladi buni ham, xuddi shunday. Mana bu og'izlari ham katta, ana don solinadigan. Bu don uchun. Mana bu o't solinadigan tarafi. Bu o't beriladi bu yondan. O't nima? Ana bu vitishkasi chiqaradigan taraf, ha? Bu vitishkasi, bu bundan o't chiqsa kerak aka menimcha. O't chiqadi, bundan ham o't chiqadi, bundan ham o't chiqadi. Agar o'tingiz ko'proq bo'lsa, buni berkitasizda, buni ochib qo'ysangiz, uzoqroqqa tashlaydi bu tepadan. Napor bilan. Agar buni yopib qo'yib turib, bu yoqdan chiqsa kamroq bo'lsa, bu yoqdan pastdan qulayginadi. Ha. Aka, endi bular narxi necha puldan? Bular narxi 3.5 million so'm deyapmiz, yana. Ana shu 3.5 million, ha? 3.5 million so'm. Ha, unisichi? Bu ham 3.5 million. Unisi ham 3.5 million, ha, ikkalasi ham 3.5 milliondan. Xo'sh, yana qaytarib aytaman, paxtani misol o'tini bo'ladi, g'ozapoya deydi misol xalq tilida, g'ozapoya. Xo'sh, makajixori, jirob, qattiq bo'lsa ham samon, deku hammasi bo'ladi. O'tkarib ketib, molaqot qilsa bo'ladi. Xo'sh, endi bu yog'i misol sezon boshlanibdi, paxtani misol yaqindagi paxtalar terilgandan keyin kartoshka qilinadi, o'tini terilgandan keyin bemalol chang'aloq bilan qo'shib o'tkazsa chiroyli bo'ladi. Bo'ladi. Mollaga yem bo'ladi. Yana bundan boshqa yana
mayda çodularımız var. Fakat yine öt maydalaydı. Bana don mahsulot kerak emas desem, ondan ham bor. Hozircha qolmadi, hozir kunga hozir ayni vaqtda yo'q narsa. Ertaga yukimiz kelyapti, ana beri keltirib beriladi. O'sha bemalol kelgan paytlarda tomosha qilib, nimaqa o'rgatamiz hammasini. Xo'sh, aka, bularni ham jodularni ham ana shu misol, ana shu hozir 3 million, 3.5 million narximiz bilan 3.5 million. Bularni ham dastlabkasi Navoiy, Qashqadaryogacha bormi? Bor, bor. Bor, buniki ham bor. Buniki ham bor. Mana azob narsalar o'ylaymanki, xo'sh, bu katta yangilik. Misol o'zi shu yerdan Qashqadaryoga taksi zakaz qilib ketsangiz ham kamiga 400 ming, 500 ming pul oladi. 400 ming, 500 ming pulingizni tejaysiz, ekonom qilasiz. Mana azizlar, shuning bilan videorolikimiz o'z nihoyasiga yetadi. Abdusalom akamiz bilan sizlarga tushuntirdik deb o'ylayman. Xo'sh, kamchiliklar bo'lsa, ekranda akamizning telefon nomerlari bo'ladi. Bemalol telefon bo'lib, Telegram ham bor. 91444 0018 Telegram ham bor. Bemalol aytib berishdi, biz rasmlar tasa, videolar o'rniklarini ham tasa. Bemalol savdo qilib aytib bersak bo'ladi, bemalol. Bemalol. Xo'sh, agar Qashqadaryo Navoiy viloyatlariga kamiga 3.5 millionlik joda olunsa, yetkazib beriladi. Motoblok u yoqqa ketadi. Farqi yo'q. Eng kami 3 million 3.5 millionlik tovar olishlari kerak. Albatta. O'ylaymanki, videomiz sizlarga manzur bo'ldi. Videomizni qo'llab-quvvatlash uchun bittadan like tugmasini bosasizlar, mehnatimizni qadrlash uchun podpisatsiya tugmasini bosishni unutmaysizlar. Musofirda yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz barchalaringizning oltin boshlaringiz omon bo'lsin, ota-ona, oila bag'riga sog'-salomat kelishlik barchalaringizga nasib ro'zi aylasin deb sizlar bilan videorolikni yakunlaymiz.